Rostan ham shunaqami? Yo, atayin uni yomonlayapsanmi? Yomonlayotganim yo'q. Alo, Maftuna, meni eshityapsizmi? Alo. Alo, javob bering. Shu yerdamisiz? Ichib olmaganmisiz? Shu payt ichishga balo bormi? O'z ko'zim bilan ko'rdim. Uyi oldida qo'shni bilan gaplashib turgandim. Shunda yonimizdagi chorrohada kamaz kelib, yengil mashinaga urildi. Assalomu alaykum, Qudrat aka. Va alaykum assalom. Tug'ilgan kun qalay o'tyapti? Qudrat, tinchlikmi? Nega gapirmayapsiz? Qudrat aka. Eshitaman. Bilasizmi? Qudrat. O'zingiz aytganingizdek, Firuzani oldiga ketyapman. Restoranda o'tirmoqchi edik. Buguncha shu restoraningni qo'yib tur. Iskandar tog'ang qo'ng'iroq qildi. Zumrad opa? Hey, tinchlikmi? Oyim qayerdalar? Oshxonada edilar. Oyimga qanday aytamiz opa? Bilmadim. Farhod aka bilan Shirin xolani olamdan o'tganini eshitsalar, oyim qattiq siqiladilar. Lekin baribir aytishimiz kerak-ku. Ertami kechmi eshitadilar. Nimani eshitaman? Nimani aytish kerak menga qizlarim? Nima gap qizlarim? Men nimani bilishim kerak? Zubayda? Zumrad? Qizlarim, nimadir gapirasizlarmi? Mendan nimani yashiryapsizlar? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzr, ozgina kech qoldim. Mahliyo, shoshmang. Sizga aytadigan bir yangiligim bor. Qanaqa yangilik? Restoran xo'jayinining buyrug'i bilan bugundan katta ofitsiant bo'lib tayinlandingiz. Nima? Menmi? Ha, siz. Endi bu yog'iga hamma ofitsiantlar uchun siz javob berasiz. Tabriklayman. Salom Feruza. Salom. Keling, keldim. Endi birga ishlaymiz. Ismim Zumrad. Ha, Zubayda aytgandi. Sizni yuborishdimi? Maftuna opa yaxshimi? Ha, yaxshi. Xo'jayinga achinib ketyapman. Bir yo'li ham ayolidan, ham o'g'lidan ayrildi.
Kechirasiz-ku, men bilan gaplashgisi kelmayaptimi? Men do'konga gap sotgan emas. Ishlagani kelganman. Zubayda ham uchta gap aytsang, bitta javob qaytarardi. Bularni hammasi shunaqami deyman? Katta ofitsiant siz edingiz-ku? Nega endi meni bu ishga tayinlashdi? Sababini xo'jayindan so'raysiz. Mansabingiz ko'tarildi. Mahliyo, xursand bo'lmaysizmi? Men nima qilaman endi? Nima qilardingiz? Ofitsiantlarni boshqarasiz. Mijoz chaqirsa, oldingidek o'zingiz bormasam, birontasini yuborsangiz bo'ladi. Xullas kamroq ishlab, ko'proq ish buyurasiz. Kimdirga ish buyurish meni qo'limdan kelmaydi-ku. Xo'jayin kelsin, oldingi ishimga qaytaman. Maslahat bermagan bo'lardim, Mahliyo. Xo'jayin hech qachon chiqargan buyrug'ini bekor qilmaydi. Bizga nima xizmat, Mahliyoxon? Ilhom aka? Hammayli o'rganib ketasiz. Ishonavering. Avvalgi ishingizdan ko'ra hozirgi ishingiz ancha qulayroq, ancha osonroq. Omad, Mahliyoxon. Zumrad, sizdan bir narsa so'rasam, rostini aytasizmi? So'ray. Abror akani taniysiz, to'g'rimi? Demak, taniysiz. O'sha kuni ortingizdan chiqib ketgandan sezgandim. Orangizda nimadir bormi? Yo'q. O'shandan beri Abror akani ko'rganim yo'q. Ko'nglim sezyapti. Siz mendan nimanidir yashiryapsiz. Yashiradigan narsaning o'zi yo'q. Abror aka qo'lingizni so'radimi? Hozircha restoranda o'tirishni taklif qildi. Hammasi shundan boshlanadi o'zi. Avval restoranda o'tirasizlar. Kim Abror aka sizga sevgi izhor qiladi. Ana undan keyin... Nima keyin? Nega jim bo'lib qoldingiz? Keyin nima bo'lishini Abror aka hal qilmaydi. Oyisi hal qiladi. Quda, issiqqina choy damladim. Bir piyola iching. Odam bolasining hayoti shu ekan. Bugun borsan, ertaga yo'qsan. Sochilgan rizqingni terib tuyatgan kuning, biron bir narsani bahona qilib, omonatini qaytarib olarkan. Ha, to'g'ri aytasiz. Yaratganni oldida biz bandalar ojizmiz. Ha, ojizmiz. Qizim Maftunaning ahvoli yaxshimi?
Kızım takdirge tan berdi kuda. Başka ilacımız ham yok. Maftunaga ayting. O'zini ehtiyot qilsin. O'limdan qolgan yodgorni yodgorimizni ehtiyot qilsin. Xavotir olmang, aytaman. Boya to'g'ri aytdingiz. Hammamiz ham rizqimizni terib tugatganimizda albatta yaratgan egamga omonatimizni qaytaramiz. Siz turmang, men o'zim. O'tiring. Assalomu alaykum, xolajon. Va alaykum assalom. Keling, bolam. Kirsam maylimi? Ha, albatta. Keling. Quda. Rahmat. O'ting. Assalomu alaykum. Fotihjon. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Taziyamni qabul qilasiz. Rahmat. Qani, o'tir. Sizlar bemalol gaplashib o'tiringlar. Mana joy. Qani ayting. Ana ilohi amin. Tanishat xotirjamlik bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Ar-rohmanir rohim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim wadh-dhallin. İlohi amin. Shu o'qigan Qur'on tilovatlarimizni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ruh poklariga bag'ishida qildik. Qolaversa jamiki mu'min musulmonlarning, xususan shu xonadonda o'tgan kechagina kinayimmi, jiyanimmi ruh poklariga bag'ishida qildik. Oxiratlari obod, jannati bo'lsin. Robbana atina fidina hasanata va fil oxirati hasanata va qin azabannar. Amin. Alloh akbar. Safar dedim. Kenayim bilan o'g'lingizni marakalarga kela olmadim. Bugun Toshkentga qaytdim aka. Alloh sizlarga sabr bersin, ustoz. Rahmat. Rahmat. Ajal oldida hammamiz ojizmiz. Tuproqdan yaratilganmiz. Navbat-manabat yana tuproqqa qaytamiz. Meni navbatim o'g'limdan oldin kelish kerak edi-da, Fotihjon. Buni biz hal qilmaymiz, tushuning. Bizdan faqat sabr toqat. O'zga choramiz yo'q. Agar ko'nglingizga olmasangiz, bir gap aytaman. Ayta qol. Ofisizga borgandim. Haliyam ishga chiqmaganingizni aytishdi. Uyda o'tirmang, ustoz. Yolg'iz qolsangiz, battar ezilib ketasiz. İşte biroz bo'lsa ham chalg'isiz. Ustoz, endi menga ruxsat. Qani, menga duo qiling. İlahi amin. O'tganlarni Xudo rahmatiga olgan bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. Kelganing uchun rahmat, Fotih. Omon bo'ling, ustoz. Yaxshi bo'l. Mayli. Sog' bo'ling. Xudoyim, o'g'lim bilan ayolimga jannatingdan joy bergin.
Zubayda opa, suv va qizg'onmasni sepsiz-chi? Men nima qilyapman, Zebo? Mana sepyapman-ku. Oy. Berim yoqa. Hoz ko'rsataman. Qanaqa sepishi. Mana, yaxshilab jonli-jonli dona-dona sepasiz. Ko'rdingizmi? Zubayda opa. Tinchlimi? Boshingiz aylanyaptimi? Ha, boshim aylanib ketdi. Qani yuring, ichkariga kiramiz. Ozgina dam izlasangiz o'tib ketadi. Suv ichasizmi opa? Qizim, bo'ldi bolam. O'zingni ko'p qiynamagin. Bilasanmi bolam? Buving rahmatli bir rivoyatda aytadilar. Bir solih bandani farzandi olamdan o'tibdi. Banda sochlarini yulib, boshlarini devorga urib yig'labdi. Shunda osmondan vahiy kelgan ekan. Ey bandam, berganimda sevinding, quvonding, to'ylar qilding debdi. Endi olganimda mendan nega norozi bo'lasan degan ekan. Endi baxtimni topdim deganimda umr yo'ldoshimdan ayrildim. Nima uchun menga xudo bunchalik qahr sochyapti? Yo'q bolam, unday dema. Hech qachon bunday dema bolam. Qachon berib olishni o'zi biladi. Oy, Farhod aka ko'z oldimdan ketmayapti. Erimdan judo bo'lganimga ishongim kelmayapti, oyi. Uydagi hamma narsa Farhod akani qaynonamni eslatadi. Buni qanchalik og'irligini bilaman, qizim. Otang dunyodan o'tganlarida men ham mana shunday holatga tushgandim. Bola, yaratganni istagi shu ekan. Bu ko'rgilik seni ham boshingga tushdi. Maftuna, jon bola, endi sen kuchli bo'lishing kerak. Hammasini sabr bilan yenga olasan bola. Oyi, bu yerda Akmaljon dadajon deb yurak bag'rimni ezadi. Dadam mung'ayib turganini ko'rib battar ezilaman. Uyimiz xovlab qoldi. Yashagim kelmayapti oyi. Hay hay bola. Bo'ldi bola. Bo'ldi. Jon bola, buni bir gapirding. Boshqa gapirma. Bilasizmi bola? Tosh qattiqmi? Odamni boshi qattiqmi deganda odamni boshi deyishgan ekan. Qizim, odam bolasini boshiga tushadigan yuklar toshga yuk bo'lib tushganda edi. Tosh parcha-parcha bo'lib ketardi, qizim. Menga qara bolam. Ko'z yoshingni art bolam. Yaratgan dard berganda har doim aytaman senga. Yoniga sabr ham qo'shib beradi. Qizim, taqdirimizga yozilgani bo'ladi. Sen kuchli bo'lishing kerak. Sabrli bo'lishing kerak. Menga so'z ber, xo'p. Sen meni farzandimsan, sen kuchlisan bolam. Birgalikda yengamiz. Bo'ldi qizim, bo'ldi. Hammasi o'tadi. Thank you.
Alo. Qayerda sopa? Restoranda o'tiribman. Shu paytda do'konda bo'lmay qayerda bo'laman, Zebo? Restoranda o'tirgan bo'lsangiz, o'rningizdan turib darrov uyga keling. Zubayda opam mazasi qochib qoldi, opa. Yana boshimi? Ha, yana boshi. Tez keling, opa, qo'rqib ketyapman. Yoyimga qo'ng'iroq qilayman. Oyimni bezovta qilma. Hozir boraman. Feruza, meni zarur ishim chiqib qoldi. Bir soatda qaytaman. Do'konchi? Zarur ishim chiqib qoldi deyapman-ku sizga. Nima, tushunmayapsizmi? Zarur ishingizni tushundim. Lekin do'konchi? Do'konni sizga berdim. Zahar. Eshitaman. Assalomu alaykum, Qudratbek. Va alaykum assalom. Men Zeboman. Bezovta qilmadimmi? Hech ham bezovta qilmadingiz, Zebo. Gapiravering. Bilasizmi, Zubayda opam yana boshqa ish bo'lib qolgan. Nimagadir ko'p gapiryaptilar. G'alatiroq gaplarni gapiryaptilar. Nima? Shunaqa. Zubayda qayerda hozir? Hozir yangi uyimizdamiz. Menga yangi uyingizni manzilini tasha olmaysizmi? Zubayda opamni telefondan tashab qo'yaman, xo'p? Hozir yetib boraman. Bo'pti. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke o'g'lim? Choy ichasanmi? Biror joyga ketyapsizmi, oyi? Ketyapsizmi emas? Borib kelamiz. Birga. Shokir tog'ayni uyiga boramiz. Tog'am uyda nima qilamiz? Ko'ngil so'rab kelamiz. Har holda akam. Men bir narsani tushunmayapman. Shokir tog'am sizga akami yo dushmanmi? O'g'lim, dushmaningni do'sting kabi o'zingga yaqin tutsang, uni nimalar rejalashtirayotganini bilib olasan. Tushundingmi? Tezroq bo'la qol. Allohu akbar. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Nimaga ishdan erta qaytding, Zumrad? Qizim, nimaga kayfiyating yo'q? Biror narsa bo'ldimi? Hammasi joyida, oyi. Xavotir olmang. Maftun opam uydan qaytyapsizmi? Ha. Opam bechoraga qiyin bo'ldi, bolam. Ezilib ketdi, bolam, sho'rlik. Nimasini aytasiz? Mayli, yur. Zumrad,
anavi kelayotgan Qudratjon. Assalomu alaykum Ra'no xola. Assalomu alaykum. Assalom. Qudratjon yaxshimisiz? Zubayda ahvoli yaxshimi? Zubayda? Qizim, nima gap? Men bilmagan yana nima bor? Gapir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Do'konga gap yo'q. Zo'r joyda joylashgan. Savdo qilishga ham qulay. Bozor ham bir qadam ekan. A siz kim bo'lasiz? Tushunmadim. Yo'q. Do'kon xo'jayini emasligingiz ko'rinib turibdi. Shuning uchun so'ragandim. Xo'jayiningiz qayerda? Maftun oxon mı? Xo'jayin ayol kishi mi? Juda yaxshi. Ular qayerda? Bilasiz mi? Maftun oxonni eri olamdan o'tdi. Hali ishga chiqqanlari yo'q. Ertindan chiqib qolar. Xo'jayiningiz eri ham yo'qmi hali? Kutilmagan yangilik bo'ldi-ku. Kimsiz? Sizga nima kerak o'zi? Mayli. Maftunaxon o'zi bilan gaplasharman. Aytgancha. Mana bu vizitka. Shuni berib qo'ysiz. Big House firmasining xo'jayini Sarvarjon Azimov. Turq sovg'ligini-chi? Osmondan kelishini buni bashiras qursin. Uf. Assalomu alaykum. Ha? Bir soatdan beri kutaman, keldinglarmi? Opangga nima bo'ldi? Yana hushidan ketdimi? Yo'q, hushidan ketmadi. Hovliga suv sepayotgandilar. Birdan ikki qo'llari bilan boshlarini ushadilar. Keyin uyga olib kirib yotqizdim. O'ziga kelganlardan beri tinmasdan gapiryaptilar. Ana xola. Ichkariga kirib Zubaydani ko'raylik. Yuring. Yur Zebo. Yo'q. Men kirmayman. Boshim og'rib ketdi. O'zingiz kiring. O'zing bilasan. Dadajon, ovqatlanib oling. İşte ham yo'q qizim. Yemayman. Unaqa qilmang, dadajon. Yaxshi ovqat yemayapsiz. Bunaqada yotib qolasiz. Iltimos, ozgina bo'lsa ham yeng. O'zingiz ovqatlandingizmi? Qornim to'q.
Yolg'on gapirmang qizim. Men uchun qayg'urib, o'zingizni o'ylamayapsiz. Tomog'imni vaqt o'tmayapti dedi. Qizim, taqdirga tan berishdan boshqa ilojimiz yo'q. Bir tomonda to'y, bir tomonda aza deyishadi. Xush xabarni eshitdim, qizim. O'zingizni ehtiyot qilishingiz kerak. Vaqtida ovqat yeyishingiz kerak. Akmaljon qani? Akmaljon. Charchagan ekan, ovqatlanib uxlab qoldi. Boring qizim, o'zingizga ham suzib keling. Birga ovqatlanamiz. Bora qoling. Kelinningga nasihat qilib, qilgan nasihatingga o'zing amal qilmayapsan. Yotib qolsang nima bo'ladi? Kelining, nevarangni holi nima kechadi? Sen kuchli bo'lishing kerak, Shokir. O'tiring qizim, oling ovqatni. Rahmat qizim. Qani, o'zingiz ham ovqatingizni yeb oling. Yig'lamang qizim. O'zingizga azob bermang. Sizga bir gap aytaman. Meni yaxshilab eshiting. O'zim qarayman. Assalomu alaykum, akajon. Assalomu alaykum, amajon. Va alaykum assalom. Jon shart emas. Amma deyavering. Kiring. Bandalik ekan akajon. Xudo sabr bersin. Rahmat. Joylari jannatdan bo'lsin. Ilohim. Boshingiz qattiq og'ridimi Zubayda? Ha, hovliga suv sepayotgandim. Zeboni bir odati bor. Doim meni ishimdan kamchilik topadi. Agar kamchilik topmasa, o'sha kuni mazasi bo'lmay qoladi. Xullas, chelakni ber dedi. Ma, ol dedim-da, chelakni uni qo'liga berdim. Mabodo boshingizni biror narsaga urib olmadingizmi? Yo'q. Hech narsaga urib olganim yo'q. Kecha Zumrad opam hazillashib, peshonamga barmog'i bilan bir turtib qo'ygan edi. Bo'ldi. Jon bolam. Onagina yurgursin birozdan. Doktor ham gapirsin, xo'p. Hozir hech qayeringiz og'rimayaptimi? Yo'q. Aniqmi? Yo'q, og'riq yo'q. Ko'zim ozgina tinayotgandi, u ham o'tib ketdi. Hozir hammasi joyida. Yaxshi. Anu xola. Ha, bolam. Tashqari chiqaylik. Sizda gapim bor. Xo'p. Zubayda, yaxshi sanab bolam. Yaxshiman, oyi. Xavotir olmang. Xo'p, bolajonim. Voy, Zumrad opa,
Siz işki bormadiyiz mi? Şükür emek ki, ben işleydiğin dokungi sizin işki otkazıp diyor. Şükür emek imez. Maftun apam otkazdı. Ha, maftun apam mı? Bilesiz mi, Firuze cüdeyem yaş kız. Bir çoru, Maksud işten gitkenden ki gen rosa sıkılıp kaldı. Maksud'ı yaş görerdi de. Eh. Firuze, Maksud'ı yaş görerdi dediği mi? Ha de. Lekin, Maksud onge karamazdı. Bir çoru Firuze şuna kız sıkıldı. Eh, onge rosa rahmam geldi. Anık o bilen yakın dost babasıyız boladı. Yemeyesiz mi? Yok. Mala. Yakşı mısınız Akecan? Sağlıklarınız yakşı mı? Neye beni sağlığım bilen kızı kıpaldın? Hı? Hasrat degeni yaman. Derdizi olay degendim. O zizi aldırıp koyupsiz demokçuydum. Senge şükürek mi? Yatıp olsam kursam bulasın ha? Menga sog'lig'ingiz kerak. Hali siz bilan qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p aka. Sen. Ovqatlanayotgan kerak ekansizlar-da. Halal bermadingmi ishqilib? Dadam, bir necha kundan beri tuzukroq ovqatlanganlar yo'q. Shunga to'g'ri qipsiz kelin poshcha. O'lgan bilan o'lmak yo'q deyishadi. Qayg'u hasrat o'z yo'liga. Bo'shqob tik turmaydi. A, aka? To'g'ri aytyapmanmi? Sen ko'ngil so'rash uchun keldingmi? Yo zahar sochish uchunmi? Zahar sochayotganim yo'q, aka. Bor gapni aytyapman. Rahmat poshsha. Mana men ham kuyovingizni yerga berdim, aka. Ering o'z ajali bilan o'lganmidi? Bu nima deganingiz? Eringni sen o'ldirding demoqchimisiz? Ering seni zahringa chidolmasdan o'lib ketgan. Kelganing uchun rahmat. Xayr. Yoqim ishtaha, tog'a. Men seni hozir. Dadajon. Uyimga ikkinchi marta qadamingni bosma, Abror. Men hali ko'p kelaman. Chunki bu uyda meni haqqim bor. Bo'ldi, boram. Bas qil. Ketdik. Akajon. Xudo sabr bersin sizlarga. Qudratjon, oldingi holatlar takrorlanyapti. Buni davosi bormi o'zi? Bolam ezilib ketdi. Rano xola, siz xavotir olmang. Hozir tibbiyot rivojlangan davr. Zubaydani kasalligi bo'yicha izlanyapman. Sizga va'da beraman. Uni kasalini albatta topaman. Hozir esa xavotirga o'rin yo'q. Zubaydani ahvoli yaxshi. Mayli. Menga ruxsat. Xo'p, mayli bola. Yaxshi boring. O'zingizni ehtiyot qiling, o'g'lim. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Yana boshingiz og'riyaptimi? Nega endi boshim og'rishi kerak ekan? E'tiboring uchun
İki günden beri bir kultum araq içgenim yok. Rostan mı? Rost. Şunun için sizni yana restoranga taklif qilmoqchiydim. Yok desem yana kelasiz. Endi yana kelasiz. Tohop demagunimcha kelaverasiz. Doğru mu? Hamma gap taklif qilinadigan pulda. Menga qarang. Darrov javob berishga shoshilmang. Avval siz yaxshilab o'ylab ko'ring. Keyin telefon qilarsiz. Kutib avvaro bo'lmang. Do'kon qaynotamniki. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan Ilhom? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Mahliyo ko'rinmaydi? Bugun ishga chiqmadimi? Mahliyo shu yerda tashqarida mijozlarga xizmat ko'rsatyapti. Ovqatlanasizmi? Yaxshi. O'qish qiyin emasmi? Qiynab qo'ymayapti seni, bolam. O'qiyapsan, ish qilib. O'qiyapman. Bir amalayapman. Yaxshi. Rano xola. Ha, bolam. Endi qishloqqa qaytmaysizlarmi? Muammo? Qanaqa muammo? Xullas, o'sha do'koningizni sotib olmoqchiman.